Kvartirani kirishimizga sanuzeldan boshlaymiz. Chap tomonda sanuzelimiz 3 xonali, 3-etajda. O'zi 3 etajli domni 3-etaji kirpichniy. Razvedka ключаторlarigacha zo'ridan qo'ygan ekanlar, ko'ryapsizlar. Narxini aytamiz. Xo'p, kirishimizda keyin 10 qo'lda bitta spalnigimiz bor, mebellari bilan, hamma jihozlar bilan qoladi kvartirada. Shuna kelasi patkulich. Yonida detski ikkita yosh bolalarga shkaflari ham qilib qo'yilibdi. Aboylari, hamma remontlari joyida. Zalimizda bitta uglovoyimiz bor. Uglovoy bilan bitta katta televizorimiz bor, 65 lik. Xolodilnik oshxonamiz bitta ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol mana shu holati, bundan tashqari mana shu bu jihozlari ham qoladi. Avvalo bitta konditsioner qo'yganlar, eshik romlari ham yaxshi. Hisobda nimasi bo'ladi? Rasxoti yo'q. Kompyuter mana ko'ryapsizlar. Balkonga ishlab qo'yilgan. Tashqari ham salqin, bolajonlar o'ynayapti. Kirgilikda biz Kirgilikda Malminaning ko'chasida narxi 38 ming, pastki raqamli telefon qilsanglar baraka qilib yuboramiz. Xo'p. Yana nima? Bu balkonga 2000-3000 dollar rasxot qilganman-da, sababi o'tib ketgan ekanlar. Telefon qilaverasizlar, bemalol mana shunaqa chiroyli kirpichniy dom 3-etajdan so'ragan do'stingiz bo'lsa, tanish bo'lsa jo'natib qo'ysangiz, manfaatli video bo'ladi. Mana shunaqa joylar chiqarishda davom etamiz. Sizlardan faqat like, kommentariya, podpiska tashlash esdan chiqmasin. Sababi mana shu videoga mehnat qilyapmiz. Bitta qo'lingiz bilan tegishsiz bo'ldi. Sog' bo'ling.